Assalomu alaykum yurtdoshlar, mana bugun 13-may holatidagi chiqyapti turgan g'ishlar. Mana g'ishlarimiz yuklanyapti. Bu g'ishlarimiz Beshariq tumaniga ketyapti. Kimga Beshariq atrofida kerak bo'lsa, bemalol borib ko'rishlari mumkin. G'ishlarimiz sifati a'lo darajada. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Nargi tomonda ham yana bitta mashinamiz yuklanyapti. U mashinamiz xohlasa yuklanib bo'lib Zarkentga boradi. Zarkent atrofidagilar ham bemalol borib ko'rishlari mumkin. G'ishlarimiz sifati a'lo darajada. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib olasizlar. Mana hozir yaqindan yuklanyap turgan holatini sizlarga ko'rsatamiz. Chiqib turgan holatlarini. G'ishlarimiz tanglari ham yaxshi. Kimga kerak bo'lsa, mashina nomeriga telefon qilib olasizlar.